Rahmat. Men oborman buni. Man san so'qib o'tsam g'ilayam ekansan-u. Ko'tingni tiqding shuncha narsani. Ey shoshma, o'zingni bos, atiylabdan qilmadi, uni ustiga nogiron ekan. Arzimagan narsaga birovni dilini og'ritma, hozir boshqa olib olamiz naryoqdan. Eplasa ishlasin, bo'lmasa yo'qolsin. Hadi ichkarida yoqqanini tanlab turing, hozir kiraman. Xo'p, bolam. Nima deyapti? Nima qilyapsan u chol? Ko'zingga qaramaysanmi? Uzr bolam, E, ko'rmay qolma. Uzuningni ko'tingga tiqon, nechi pul turishini bilasanmi? Tushunmadim. Shoshma. Nima qilmoqchisan? Adamga qilayotgan muomalasini ko'rmayapsanmi? Yoraman hozir. Oldin 40 yilda qaytardi. Hozir 40 minutda qaytyapti. Boyga nogiron aravakashga qilgan muomalangni eslayapsanmi? U ham kimnidir bolasi yoki otasi. Pichoqni oldin o'zing yur, ormasi birov ko'r.